Markaziy Osiyo yoki O'zbekistonda 21-asr muammolarini ham hal qiladigan qanday qadimiy ixtiro yoki innovatsiyalar bo'lgan? Ularni qanchalik qo'llash mumkin? Deylik, sandal yoki tanchani olsak. O'zbekistonda bu kambag'allik yoki ilojsizlik belgisi, lekin zamonaviylashtirilgan Yaponiyada keng qo'llanadi. Sardoba. O'zbekistonda bir necha sardobalar bor. Sahroda u suvni toza va ham sovuq saqlaydi. Lekin sardobaga ehtiyoj deyarli yo'q va u faqat tarixiy obida sifatida qolgan. Ammo ayrim ixtirolar hamon keng qo'llanadi. Bodger yoki shamol tutqichini olsak, Eronda bodger hali hamon sahro shaharlarida keng qo'llanadi. Masjidlar, uylar, yirik binolarda bodger minoralari bor. Bodger shamolni tutib havoni 12 darajagacha sovutib beradi va hech qanday konditsioner yoki elektr quvvati kerak emas. Bodger minorasi aynan uy va yerto'la orqali yer ostidagi quvurga ulangan va u issiq havoni sovutib aylantirib beradi. Koriz yoki qanot bu yer osti ariqlari tizimidir. Ma'lum bo'lishicha Eron, hozirgi O'zbekiston va Xinjiang Uyg'uristonda bu korizlar 2000 hatto 3000 yil oldin qurilgan. Korizlar bir necha yuz chaqirimdagi tog'lardan yer osti ariq suvi orqali suvni isrof qilmasdan, bug'lantirmasdan vohalarga olib kelinadi va sahrolarda yashil shaharlar hamda qishloqlar yaratiladi. Bemalol sahroda ham bog'dorchilik bilan shug'ullanish mumkin. O'zbekistonning Navoiy va Samarqand viloyatlarida hali hamon korizlar saqlanib qolgan. Lekin g'alatisi shundaki, 2000 yil oldin ham O'zbekiston hududlarida koriz ariqlari qurilgan bo'lsa-da, 21 asrga kelib mamlakat butun boshli shahar va qishloqlarni suv bilan ta'minlay olmayapti. Koriz kabi ham suvni tejab, ham tabiatga zarar yetkazmaydigan suv ta'minoti tizimi yaratilgani yo'q. Yana bir qadimiy innovatsiya. Bu bolaxonali uylar va tor ko'cha mahallalari. Bugun O'zbekistonda Sovet davrida va keyin mustaqillik yillarida ham bu mahallalar deyarli buzildi. Ularda doim yozda soya bo'ladi va salqin shabada esib turadi. Hozirda dunyoda iqlim isirayotgan yaqin sharqda, xususan Ko'rfaz mamlakatlarida zamonaviy shaharlar aynan tabiiy materiallardan tor ko'cha va baland bolaxonali uylar shaklida qurilmoqda. Lekin O'zbekistonda shaharsozlik Sovet davrida butkul o'zgardi va mamlakat hali hamon an'anaviy yoki qadimiy shaharsozlik me'morchiligiga qaytadigan ko'rinmaydi.